Toshkent avtomobil yo'llarini loyihalash, qurish va ekspluatatsiya instituti nazariy mexanika va materiallar qarshiligi kafedrasining o'qituvchisi Rustam Kamolun Jo'raboyevichning kirish, asosiy tushunchalar, fanni maqsadi va vazifalari mavzusidagi birinchi ma'ruzasi. Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz sizlar bilan birinchi ma'ruzamiz to'g'risida tanishib chiqamiz. Ya'ni amaliy mexanika fanining birinchi ma'ruzasida quyidagi ishlarni amalga oshiramiz. Ma'ruza 1. Ma'ruza demak, kirish, asosiy tushunchalar, fanning maqsadi va vazifalari. Ma'ruzamizning rejasi. Birinchi reja kirish, asosiy tushunchalar va ularni aniqlash. İkinci, fanning maqsadi va vazifalari. Uchinchi reja mashinalarning sinflanishi. To'rtinchi reja mexanizmlarning sinflanishi. Shular bilan umumiy xulosa qilgan holatda ketma-ketlik ravishda ma'ruzamizni ko'rib chiqamiz. Sizlar bilan bizga ma'lumki, mashinalar inson hayotida eng katta muhim rol o'ynaydi. Bundan birinchisi mashinalarning sinflanishini ko'rib chiqamiz. Mashinalar energetik mashinalarga, ishchi mashinalarga, informatsion mashinalarga, kibernetik mashinalar turlariga bo'linadi. Ular ham o'z holatida dvigatelli, generatorli, transportni, texnologik mashinalarga, matematik, boshqariluvchanlik, kompyuter va boshqa turdagi mashina turlariga bo'linadi. Mashinalar va ularning sinflanishini oladigan bo'lsak, birinchi qismi energetik mashinalar. Bularga dvigatellar, generatorlar kiritishimiz mumkin. Mana ekranda ichki yonuv dvigatelining ko'rinishi yoki bo'lmasa generatorning ko'rinishi keltirib o'tilgan. Bular ham mashinalar va ularning sinflanishiga kiradi. Yoki dvigatellar oladigan bo'lsak, dvigatellar elektro dvigatellar, gidro dvigatellar, pnevmatik dvigatellarga bo'linishi mumkin bo'ladi. Generatorlar esa shamol generatorlari hamda quyosh generatorlari. Hozirgi vaqtda shamol generatorlari va quyosh generatorlari keng ko'lamda qo'llanilmoqda. Xususan O'zbekistonda ham quyosh generatori hamda shamol generatorlaridan katta ko'lamda qo'llanilib, ulardan samarali natijalar olinmoqda. Mashina va ularning sinflanishini ikkinchi qismi bu ishchi mashinalari. Ishchi mashinalariga texnologik mashinalar, transport mashinalari kiradi. Transport mashinalarini asosan biz hozirgi yumushlarimizda xizmat qilayotgan yengil va yuk avtomobillarini ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Texnologik mashinalar biror bir dastgoh, u yog'och qirqarmi, frezerni dastgohimi bo'ladimi? Bular bo'lishi mumkin bo'ladi. Transport texnologik mashinalariga turlariga avtogreyderlarni, avtokranlarni, yo'l katogini, ekskavatorlarni, yuklagichlarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Texnologik mashinalarning turlariga esa tokkirlik vin qirqar stanogi, frezer stanogi, yog'ochni qayta ishlash stanoglarini misollar tariqasida keltirib o'tishimiz mumkin. Uchinchi qismida esa aloqa mashinalari, matematik mashinalar, tekshirib boshqaruvchi mashinalarga bo'linadi. Bunda matematik mashinalar o'z-o'zidan atrof muhitni boshqaruvchi programmalashtirish mashinalarga bo'linib ketadi. Ekranda ko'rib turganingiz matematik mashina yoki aloqa mashinalarining algoritmini ketma-ketligi ko'rsatib o'tilgan. Mashinalar va ularning sinflanishini kibernetik mashinalar 4-chi qismini egallaydi. Bunda kibernetik mashinalarda dvigatel, uzatish mexanizmi, ishchi mashinalari birgalikda ularni boshqariluvchi mashina pulti ham deb nomlab berishimiz mumkin bo'ladi. Mexanizmlar sinflanishi. Demak, oladigan bo'lsak, mexanizmlarimiz 11 ta sinflarga bo'linar ekan. Birinchisi rычагли mexanizmlar. İkincisi kulachokli mexanizmlar. Üçüncüsü tishli mexanizmlar. To'rtinchisi vintli mexanizmlar. Beşincisi friksion mexanizmlar. Oltinchisi egiluvchan bo'g'inli mexanizmlar.
7-si elastik bog'liq mexanizmlar, 8-si gidravlik mexanizmlar, 9-si pnevmatik mexanizmlar, 10-si elektrik elektromagnit mexanizmlar, 11-si elektron mexanizmlar. Biz sizlar bilan fanimizda rüçakli mexanizmlar, tishli mexanizmlar, vintli, friksyon, egiluvchan elastik mexanizmlar bilan tanishib chiqamiz. Qolgan mexanizmlarni mustaqil o'rganishga tavsiya qilamiz. Shunda rüçakli mexanizmlarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, rüçakli mexanizmlarning o'zi krivashib shatunli mexanizmga ajralishi mumkin. Birinchisi, agar uni sxemasini ko'radigan bo'lsak, krivashib shatunli mexanizm mana ekraningizda ko'rib turganingizdek, hurmatli talabalar, birinchi bo'g'inimiz krivashib, ya'ni 360 gradusga aylanma harakatini ta'minlaydi. Ikkinchi bo'g'inimiz AB kesmamiz, bu shatun murakkab harakat qiluvchi, ya'ni A nuqtasi aylanma, B nuqtasi ilgarilanma, qaytma harakatlanuvchi murakkab harakatlanuvchi bo'g'inimiz bu shatundir. Uchinchi qo'zg'aluvchi bo'g'inimiz bu portion. Portion gilzani ichida yuqoriga past, ya'ni ilgarilanma, qaytma harakatni ta'minlaydi. Krivashib shatunli mexanizm aksial va disaksial turlarga bo'linadi. Aksial krivashib shatunli mexanizm portionning yurish yo'li bilan krivashibning tayanch nuqtasi ustma-ust tushadigan bo'lsa, aksial. Agar portionning yurish yo'li krivashibning tayanch nuqtasidan biror bir y masofa, ya'ni eksentrik masofaga siljitilgan bo'lsa, disaksial, markaziy bo'lmagan krivashib shatunli mexanizmga aytiladi. Agar ularni harakatini kuzatadigan bo'lsak, u quyidagicha harakatlaniladi. Demak, birinchi sxemamizda krivashib shatunli mexanizmning aksial turi, ikkinchi sxemamizda krivashib shatunli mexanizmning disaksial turi keltirib o'tilgan. Keyingisi bu kulisali mexanizmimiz, uchinchi qismi kulisali mexanizm. Demak, kulisali mexanizmning sxemasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bunda birinchi krivashib, ya'ni OA kesmamiz sxemadagi krivashibni beradi. Ikkinchisi bizada kulisni tosh, ya'ni kulisali tosh beradi. Uchinchi CB bo'g'inimiz yo'naltiruvchi kulisani beradi. 4-si CD kesmamiz shatunni beradi. 5-si pavzunni beradi, ilgarilanma, qaytma harakatlanuvchi va 6-lar bu qo'zg'almas bo'g'inlar ekanligini ko'rib chiqishimiz mumkin. Agar kulisali mexanizmni harakatini kuzatadigan bo'lsak, u quyidagicha harakatlanadi. Mana Whitworthning kulisali mexanizmining harakatlanishi. Mana krivashib aylanma harakati 360 gradusda aylanma harakatini ta'minlaydi. Kulisaga krivashib tosh yordamida biriktirib, uni kerakli joyga yo'naltirishni ta'minlab berishi mumkin bo'ladi. Mana harakatni to'xtatamiz yoki bo'lmasa harakatni boshlashimiz mumkin. Ko'rdinglarmi, hurmatli talabalar, mana mexanizmning harakati qaysi yo'sinda olib borishini ko'rib turibsizlar. Davom etamiz. Keyingisi krivashib karamislali mexanizm. Uni harakatini ko'rib o'tishimiz ham mumkin yoki bo'lmasa kerakli sxemani tanlab turib, uni ko'rishimiz mumkin bo'lishi mumkin. Ya'ni krivashib karamislali mexanizmda harakatlar ketma-ketligi amalga oshiriladi, xuddi kilisali mexanizm singari. Davom etamiz. Har birini oladigan bo'lsak, demak, rüçak sharnili mexanizmlarni ko'rib chiqdik. Endi kulachokli mexanizmlarni sxemasi bilan tanishib chiqamiz. Demak, kulachokli mexanizm o'zi nima ekan? Demak, kulachokli mexanizm mana berilgan. Birinchi ko'rsatib turilgan bo'g'inimiz, qo'zg'aluvchi bo'g'inimiz bu kulachok. U A tayanch nuqta atrofida aylanma harakat qiladi va u katta radius va kichik radiuslar singari elips shaklida harakatni davom ettiradi. Ikkinchi turganimiz bu rolik. Rolik B tayanch atrofida o'zi aylanma harakat qiladi.
hamda ka nokta bilan ya'ni kulachog'imiz bilan oliy kinematik juftni ta'sir qiladi. Ya'ni oliy kinematik juftni tashkil qiladi. B S kesmamiz esa 3-chi bo'g'in qo'zg'aluvchi bo'g'in bo'lib turib, bu kulachokli mexanizm yordam beruvchi bizdagi karamisla vazifasini bajarib o'tadi. Kulachokli mexanizmning harakatini kuzatadigan bo'lsak, u quyidagicha harakatlanadi. Mana boyagi rolik kulachokli mexanizmning harakati, ya'ni ko'p adabiyotlarda mushtumchali mexanizm deb hozirgi paytda yuritilib kelmoqda. Mana kulachok o'z o'q atrof A tayanch yoki O tayanch atrofida aylanma harakat qiladi. Katta radius kelganda bizda rolikni turtkich bilan yuqoriga ko'taradi, kichik radius kelganda esa pastga tushishini ta'minlab beradi. 3-chi mexanizm esa bu tishli mexanizmlar. Demak, tishli mexanizmni sxemasini ko'rib o'tamiz. Tishli mexanizmlar mana. Silindrik tishli mexanizmlar, konusli tishli mexanizmlar, chervakli tishli mexanizmlar. İlaşish turiga ko'ra tashqi ilaşmali, ichki ilaşmali turlarga ham bo'lishi mumkin. To'g'ri tishli yoki qiya tishli tishning tosh turlariga ham bo'linishi mumkin bo'ladi. Demak, birinchisi mana birinchi tishli yetakchi tishli g'ildiragimiz, buni shestendlar deb ham nomlaymiz. İkincisi yetaklanuvchi tishli g'ildirak. Bu yon tomondan ko'rinishi, bu to'g'ridan ko'rinishi holatlari berib o'tilgan. To'rtinchisi vintli mexanizmlar. Beshinchisi friksion mexanizmlar. Demak, friksion mexanizmlarining sxemasini ko'rib chiqadigan bo'lsak, mana quyidagicha berilgan. Demak, friksion mexanizm uzatmasining sxemasi birinchi sxemamiz tashqi uzatmasi, ikkinchi sxemamiz ichki. Yoki variatorlar sxemasi. Variatorlar friksion mexanizmining bir bo'lagi turadi. Faqat radiuslari o'zgaruvchan qilib tayyorlanadi. Friksion mexanizmlar ishlash prinsipi bosim kuchi ostida, ya'ni ishqalanish kuchi yordamida harakatni bir valdan ikkinchi valga uzatishni ta'minlashdir. 6-chisi egiluvchan bo'g'inli mexanizmlar. Uni sxemasi bilan tanishib chiqamiz. Demak, egiluvchan bo'g'inli mexanizmlarga misol keltirishimiz mumkin. Tasmali uzatmalarni. Sababi harakatni uzatib beruvchi qismimiz bu tasmalar egiluvchan bo'lganligi uchun egiluvchan deb nomlanadi. Bunda tasmali uzatmalarda yetakchi shkip D1 diametrlarda va yetaklanuvchi shkip D2 diametr yordamida berilgan bo'ladi. Unda tasma taranglanish kuchi yordamida bu ikkalasida harakat tasma yordamida uzatilishi mumkin bo'ladi. Ushbu mexanizmni harakatini ko'radigan bo'lsak, u quyidagicha amalga oshiriladi. Mana bunda 3 ta shkipdan iborat bo'lgan, 2 ta shkip ichki, 1 ta shkip yordamchi tashqi shkipdan iborat bo'lgan tasmali uzatmamizni ko'rib chiqishimiz mumkin. U harakatlanishi mana quyidagicha amalga oshirilmoqda. Qolgan mexanizmlarni mustaqil ravishda uyga vazifa qilib beramiz. Uyga vazifa qilib beramiz. Sizlar ushbu mexanizmlarni strukturasini, kinematikasini va harakatlanishini, nomlanishini o'rganib, keyingi darsga mustaqil ishlarni ko'rib, ulardan o'rnak olishingiz qolgan turlarga bo'linib mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat, hurmatli talabalar. Bugungi birinchi ma'ruzamiz tamom.